Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat. Voy rahmat, katta aka. Rahmat, rahmat. Yayrab yashnab yuring. Rahmat. Mana bu navbatdagi ish kun arafasidasiz. Edinsha qachon birinchi marta teatrga kelgansiz? O'sha kuni eslolasizmi? Eslolayman. Men 6 yoshimda eski binodagi teatrga borganman. Unda onamning ukalari, tog'amlar sahna ustasi bo'lib ishlardilar. Boyla xizmatchi spektaklini ko'rganman. Yayra Abdullayeva, Jamilani o'ynaganlar, Shukur Burxonov, G'opirni o'ynaganlar, keyin ularning familiyalarini keyin bilganman. Keyinchalik bu teatrga o'tgandan keyin ham kelib turardik. Lekin onamlar shu teatrda garderobda ishlaganlari uchun doim men kelardim. Unda paytda 7:30 da boshlanardi spektakl. Kelib oyimlarga qarashardim. Necha yildan beri teatrda ishlaysiz va suflyorlik faoliyatingizga necha yil bo'ldi? 1985-yil o'tgan bo'lsam, buyruq asosida u paytda men Grimda ishladim. Valentin Abduqunduzova menga o'rgatdilar. Undan keyin San'at Devonov endi bizani ana kostyumerni seximiz sal oqsayapti, shularga qarashvaring. Kiyimlarni bilasiz, necha yildan ishlaysiz deganlardan keyin 1992-yilda kostyum sexiga kiyimlarni aktyorlarga tarqatish bo'limimiz bor. O'sha yerga o'tib qarashdim. O'rgatdim. O'sha yerdan keyin ancha yil ishladimda 1996-yilda Yoqub Ahmedov direktor edilar. Ular aytdilarki, endi bizani suflyor ayolimiz ishlardilar. Ikramova, Mahbuba opa degan odam ishlardilar. Endi ular pensiyaga ketyaptilar. Sanna iltimos shu suflyor bo'lgandilar. O'shalardan o'rganganman suflyorni ishlatdim. Ustoz demayman, bu sohada Mahbuba opa. Shu keyin ora-orasida ayrim spektakllarda masofkada chiqaman. Chiqib keldim shu paytgacha. Mana o'sha 1996-yildan beri suflyor shtatida ishlayman. Teatrga tashrif buyurasiz, lekin har kuni har xil hayajon bilan kelasiz nazarimda. Har kuni har xil. Spektakl, masalan, shoshamiz, bir xil og'ir spektakllarda vaqtli kelishga harakat qilaman. Aktyorlar vaqtli kelsa, so'zini qaytarib olishimiz kerak bo'ladi. Mana bugun ham navbatdagi ish kuningiz oldidan turibsiz. Bizani shu suflyorni bir kun bilan tanishtirsangiz. Mayli, jonim bilan. Yuringlar. Mana teatrga kirib keldik. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ishimiz unumli bo'lsin. Bismillah ar-Rahman. Mana bizani kirish bo'limimiz. Mana sahnani ham qurib bo'lishibdi bolalar. Mana. Mashu stol, o'tiradigan stolimiz i mana lampochkamiz, kichkina mana teatr xonam. Kichkina xonam. Sahna yonidagi xona. Lekin avvallari suflyor vazifasida ishlovchi xodimning joyi sahnaning old qismi, ya'ni avant scenada yotgandi. U joy eski binoda qoldi. Eski binoda shunaqa edi. Hozir bu binoga ko'chib o'tishgandan keyin shu sahnaning yonida so'z beriladi. U tomondan, bu tomondan so'z beriladi aktyorlarga. O'zi mutaxassisligingiz shu san'at sohasi bo'yicha bo'lganmi? Qaysi oliygohni bitirgansiz? Men universitet filologiyani bitirgan bo'lsam, baribir shu teatr yoqqani uchun teatrda qoldim de. Oyimni tog'alari, mana Majidov Uyg'ur, doim bizga endi ta'kidlab kelganlar, shu meni tog'am bo'ladi deb, keyin buvimlardan ham so'raganimizda shu teatr tashkil topilganda ancha muncha narsalarni bergan ekanlar-da buvimlar ham. Paranjilar, lekin zebigardon, qo'ltutumor, ishqilib tilla qoshlar kerak bo'lganda shularni mayli men olib keting, ishlatinglar shuni sahnada deb o'sha paytda bergan ekanlar. Sovg'a tariqasida endi berganlar. Mahalladagi ayollardan ham eski paranjilarni yoqishgan-ku, yoqitirmasdan shuni teatrda ishlatishadi deb bergan ekanlar olib. Hanuzgacha ishlatib turishadi. Haligi Buxorolarga borishganda ham, gastrolga borishganda ham Buxoro jetonlarini misol uchun olib kelishgan bo'lsa, mana ancha spektakllarda o'ynashganda
inqilob tongida o'sha tonlar kiyilgan, olib kelishgan tonlari. Eski noyob narsalar ko'p. Shu yoshligingizda oyingiz bilan birga ishga kelganingizda, spektakllarni ko'rganingizda, sahnaga qarab turib baribir yosh qizlarning qalbidan o'tadigan birinchi narsa bu o'sha aktrisa bo'lish orzusi bo'ladi. Sizda ham bo'lganmi shunaqa? Yo'q, menda orzusi bo'lmagan. Men o'qituvchi bo'laman deb o'ylardim. Lekin azgina vaqt ishlagan bo'lsam, lekin baribir shu teatr meni tortgan o'ziga. Teatr dargohida men qolib ketdim oxiri. Azgina vaqt ishlaganman maktabda. Undan keyin yana baribir teatrda qolib ketdim deyman. Mana yuqorida aytdingiz, birinchi o'sha pardoz masada bo'limida va rekvizitda ishlaganman deysizki, mana suflyorlik faoliyatingiz. Nazarimda siz suflyorlikni emas, suflyorlik kasbi sizni tanlagandek. Balki bo'lishi mumkin. Yurganingizdan ko'zingiz pishadi. Masalan, qaysi aktyorga hali qaysi kiyimlar kiyilishi, bo'lmasa yozib qo'yiladi hammasi. Har bir aktyor o'zini alohida kiyimi bor, o'zini alohida tuflisi bor, etigi bor. Shu grimda ishlasam ham, masalan, Oltin devorda G'ana Azamovga soqol mo'ylovlarini yopishtirsam, kiyimlarni ham qarashardim. Oxir spektakl oxirida kuyov spektakllarida masalan, etik kiysalar, etiklarini ham tortishib yorardim. Endi qarab o'tirmaymiz-ku, bir-birimizga yordam berib ketaverardik-da. Masalan, mana suflyor bo'lib ishlasam ham, anta kostyumyorni, grimyorni deb baqirib qolsa, darhol onimdan turaman-da, qarashib yoraman. Ma'mur-ma'mundo qiling, mana kelay bor. Deymanda mo'ylovimni, soqolimni ko'chgan bo'lsa yopishtirishda yordam berib yuboraman yoki kiyimi sal noto'g'riroq kiyilgan bo'lsa, o'tbeti sal qishiroq bo'lsa ham to'g'rilab sahnaga chiqarishiga yordam beraman deyman, xullas deganlar. Boya suhbat boshida ustozingiz haqida esladingiz, Mahbuba opa haqida. Va ular nafaqaga ketayotganlar uchun o'rnilariga sizni tayyorlab shogird sifatida tayinlagan ekan. Nima uchun aynan sizni tanladilar? Boshqa yana nomzodlar ham bormidi? Bilmadim endi nimaga man tanladim. Men yonlarda turib, ana bir xil anaqa spektakllarda qarab yonlarda o'tirardim endi grimda, masalan, Jonim Oljonginamda Yayra Abdullayeva, Erkli Markbayeva, Nabir Rahimov bilan o'ynashardi. Endi o'tda endi doim sahnada bo'lishgani uchun bir nima tushib ketishi mumkin, soqol mo'ylov ko'chib ketadim deb endi qarab turib, o'sha yerda qarashib turganim uchun balkim o'shanga men tanlaganlar. Kinoda filmning birinchi tomoshabini bu operator. Teatrda esa nazarimda suflyor. Spektaklning birinchi ilk tomoshabini. Mendan ham so'rab qo'yishadi. Spektakl yaxshimi? Rahmatli Turg'un Azizov doim aytardilar. Spektakl o'zbekcha raqsdami, mashrabdami? Mashrab bobo rahim mashrab spektaklini qo'yganlarda yaralangan oqshnolarini qalay yaxshimi spektakl odamlar ko'rsin. Bo'ladi, yaxshi, mavzusi yaxshi deb masalan aytiladi. Sahnadagi aktyor bilan suflyor orasida qandaydir bir ko'rinmas rishta bo'ladi nazarimda. Sizni o'sha bitta so'z berishingizdan tushunadigan aktyorlar bo'ladi va bu yillar davomida bir-biringizni o'rganasiz-da. So'z orqali, pyesadagi so'zlar orqali. Mana hozir aytvasiz, yangi aktyorlar tarkibga qo'shildi va u aktyorlarni qabul qilishi, o'sha ya'ni o'zining sirlari bor dedingiz-ku, har bitta nima, o'sha rishtalar. Ha, ular bilan ham maxsuslar hozir mana tepada repetitsiya davomida ketyapti, tayyorgarlik qilishyapti. Har kuni ertalab kelishadi, soat 10 da 15 minut ilgari kelishadi. Soat 1 gacha bizda repetitsiya bo'ladi. Stol atrofida. Masalan, ani so'zlarni ham masalan o'zini talaffuzi bo'yicha o'rganishadi, uni ustiga o'zgargan o'zgartirishi mumkin so'zlarni, yana qo'shishi mumkin, chunki hamma yoshlar o'ynashyapti hozir endi. Abdulla Qodirini ham, Akmal Ikram, Fayzulla Xo'jayev bor o'sha yerda. Cho'lpon masalan ancha-muncha odamlar o'zgarib turibdi o'sha yerda. Birga ishlaymiz hali sahnaga tushishganda ular bilan birga ishlaymiz. Mana Usmon Nosirda misol uchun orada 5-6 yilmi 10 yilga yaqinroq spektakl qo'yilmadi. Lekin mana yana bir qaytadan Usmon Nosirni qo'yildik. Fathulla Masudov o'ynagan. Birinchi talqinida mana hozir endi Mirolim Qilichov bilan Hamza Hasanov o'ynashadi Usmon Nosirni. Onasini Shohida Ismoilova, Rano Yarashova o'ynasa, otasini Saidkomil Umarov bilan Tesha Mo'minov o'ynaydi. U paytda misol uchun G'aybulla Hojiyev o'ynagan otasini. Mana endi nima desam charpalay bilan aylanish deydimi? Aktyorlar olamdan o'tadi.
bir xil kasal bo'ladi. Baribir har bir odamni dublyori bo'lish kerak aktyorlar deb o'ylayman. Lekin dublyor ham mana hozir boshqatdan qo'yildi. Orada 10 yilga yaqinmi, 8 yilmi shu ana tanaffus bo'ldi-da. Tanaffus bo'ldi. Mana boshqatdan qo'yildi Usmon Nosir. Dublyorlar haqida gapirdingiz. Bir rolni ikki xil talqinchisi. İki rolligi ham bir xil qabul qiladimi so'zini yoki aktyorni o'sha ayni xos eshitish nimasi bo'ladimi yoki suflyor ma'lum bir o'sha me'yordagi qoida bo'yicha ikkita aktyor bilan ham bir xil ishlaydimi qanaqa bo'ladi? Bir xil ishlanadi, lekin bir xillari to'g'ri, bir boshqacha so'z ham aytishim mumkin. Masalan, Zikr Muhammadjonov bir xil spektakllarda so'z qo'shib qo'ysalar, o'shani men tepasiga albatta qalamda yozib qo'yardim. Chunki pesani to'g'rilagandan keyin Zikr Muhammadjonov o'sha so'zlarini ham aytib turardim. Masalan, dublyorlari pesada yozilgan so'zdan tashqari so'z aytmaydigan bo'lsa, bir xil odamlar so'z qo'shardi, o'shani yozib qo'yardim lekin. Komediya janridagi spektakllarni vaziyatda qazo qilsa, improvizatsiyaga ko'proq ixtiyor beradi aktyor. Bunda suflyor qiynalmaydimi? Endi to'g'ri qiynalishi ham mumkin, lekin baribir o'sha nima deydi, pesadan chiqqan holda aytishadi so'zini ham. Men qo'shgandarman, yozib qo'yaman o'shalarni, qalamda yozaman-da, keyin shu so'zni aytasanmi, men yozib qo'yishim kerak shuni. Pesani aniqlab qo'yishim kerak. Demak, shu so'z qolsin deb qo'yishadi. Masalan, rejissor yoqib qolishi mumkin uni boshqacha so'zi. O'shalarni ham yozib qo'yishga harakat qilaman men. Pesa gohida aytishadiki, yo'q, buni yozmang deydi. Yo'q, nega endi yozmayman? Mani so'zim-ku bu deydi. Xo'p, sani so'zing ertaga shu so'zing esingdan chiqib qolsa-chi? Men esimda qolmaydi-ku. Mana Skapenni ayranglardi, misol uchun Ixtiyor Otajonov boshqacha o'ynagan bo'lsalar, Avaz Qodirov misol uchun ular ham boshqacha o'ynadi hamma, lekin pesadan tashqari so'zlar qo'shilmagan. Ayrim joylari sal o'zgarishi mumkin. Ayrim joylar. Vaholanki, hammasi o'sha pesa asosida. Komediya spektakllarda o'zingiz beixtiyor suflyorlik vazifasini xiyol unutgan holatda o'zingiz ham tomoshabin sifatida qo'shilib ketib so'z berish esdan chiqqan holatda bo'lganmi? Yo'q, bo'ladi. Endi komediya spektaklida ham bo'ladi, misol uchun haligi ko'pincha anaqa zikraga aytib qo'yardilar, rahmatli. Men haligi repetitsiya davrida ham do'q qarab anqayib qolsam, tomosha qilib qolsam, aytardilarki, ey, sen pensiyaga qara qizi deb qo'yardilar. Keyin pensiyaga qarab qo'yardim. Yo'q, hozir so'zinglar ketyapti-yu. To'g'ri gapiryapsizlar deb qo'yardim. To'g'ri, gohida tomosha qilgisi keladi, tomosha qilib chalg'ib ham qolishim mumkin, lekin asosan baribir chalg'imaslikka harakat qilaman. Endi u komediyada bo'ladi chalg'ish. Misol uchun Chimildovda hamma yodlab olgandan keyin, men ham o'tta ammasini o'ynaganman Chimildovda. Yodlab bo'lgandan keyin men ham masalan sahnaga chiqaman. Misol uchun so'zini yodlamasa, gohida ammasini o'ynab kelib, o'tta so'zlar yo'q joylar bo'ladi-da, ammasini o'ynab kelib, lekin joyimga kelib o'tiraman-da, keyin o'sha Abdurahim Abduvahoblarga, misol uchun Dilbar opa, Ikrom bola o'ynashgan paytda so'zini berdi. Siz bilan birinchi tanishgan kunim shunaqa taassurot qoldiki, menda har bir qilayotgan ishingizni o'ta aniqlik bilan bajardingiz-da, chaqqonlik va aniqlik. Hech narsada adashmayapsiz, chalg'imayapsiz. Endi ko'proq biz buvim, dodamgilar bilan kanikul davrida yashaganimiz uchun ular endi nima desam ekan, qariyalarni bilasizlar-ku, ularga aytgan paytda narsani olib berish kerak, aytgan paytda muhayyo qilish kerak. Misol uchun maktabda o'qigan paytlarimizda buvim dodam hovlilariga kelardik, biz boshqa yoqda turardik, ular endi hovlida turishsa kelib buvimlarga qarashardik. Misol uchun yo'talib qolishsa choy kerak, shuni o'shaning uchun yoshlikdan bo'lsa kerak deyman-da shu. Lekin ishda ham dodam aytardilar, ishda ishlayapsizlarmi, oyliklarni halollab olinglar, oyliklarni halollab ishlatinglar dedilar. O'shanga o'rganib qolgan bo'lsam kerak, bilmadim men. Ham ishimni ham talabchanlik bilan boshqalardan ham talab qilaman, anaqa nima deydi, aniq so'zini aytishini talab qilaman, lekin o'zim ham o'zimga nisbatan talabchanman. Men talabchan bo'lmasa bo'lmaydi. Vaqtliroq kelishim kerak, pesalarimni to'g'rilab qo'yishim kerak. Joyida turibdimi, pesalarni tekshirib qo'yaman, hamma pesani. Bitta hamtasi oladi, misol uchun kerak bo'lsa aktyorlarimizga pesani berib turing deydi. Olgandan keyin yarim soatdan keyin kiraman oldingizga, olaman pesani deyman, ish qilib joyida turish kerak pesa. Sizga o'sha birinchi ko'rishgan kuningiz bitta savol berdim. Aktrisa bo'lgisi kelganmi desam, yo'q.
ko'proq rejissor bo'lgim kelgan deb javob berdingiz. Do o'ylab qarasam, Suflyoram bir yarim rejissor. Parda ortidagi. Qo'shilaman, lekin ko'p bir xil joylarda nima deydi, aytaman-da aktyorlarga, mana shu yerda qanaqa ketyapti deb o'zlari so'rashadi. Spektakl qanaqa ketyapti? Men bitta sal boshqacharoq o'ynashingiz kerakmi deb qo'yaman. Masalan, Imon spektaklida mana Zuhra Ashurova yoshligidan masalan uni bilaman, Qutluqqonda unsunni o'ynaganlar. Tayinlanib turardilar sahna ortida. O'sha yig'liydigan sahnalariga sahna ortida o'tib tayinlanib turardilar, o'shalarni ko'rganman. Gohida men o'zim ham aytaman, men bitta sal boshqacharoq qilishing kerakmi, so'zing boshqacharoq bo'lishi kerakmi desam, o'shanga qarab o'zlari ana ketishadi. Olib ketishadi. Masalan, bitta roliga o'xshamaydigan aktyorlar ham bor-da. Bitta roliga ham o'xshab ketishi mumkin. Men Dinoza Kubayeva masalan, u Adolat faslida Xonzodani o'ynaydi, Amir Temur kelini. U umuman boshqacha talqin. Andishali kelinchakda kelinni o'ynaydi, u umuman boshqacha talqin. Mali O'jarlar spektaklida ham o'ynaydi, qizini ham kelin bo'lib chiqadi. U umuman andishali kelinchakka o'xshamagan, boshqacha hammasi. U o'sish dedim, o'sish hammada har xil. Men bolaligimda ilk marta spektakl ko'rganimda hayolim spektakldan qochib, negadir shu sahnani orqasida nima bor ekan degan savol tinch qo'ymaganda sayohat ham qildirishgan, kirganman. Taxminan bu 5-6 yoshlarimda shu sahnaning orqasi ko'proq qiziqtirgandi va sahna ortidan turib spektaklni tomosha qilishga juda ham qiziqqanman. Siz shu zavqni juda ham yaxshi his qilgan inson sifatida aytingchi, tomoshabin zalidan o'tirib tomosha qilgandan ko'ra kulisadan spektakl tomosha qilishni o'ziga xos jihati. Endi har xil jihat, masalan, u yerda faqat sahnada bo'layotgan voqeani ko'rasiz-da tomoshabin bo'lsangiz. A sahna ortida o'tirsangiz, masalan, bu yerda ko'rpacha olib chiqish kerak. Urush odamlari masalan, mana ko'rpacha olib chiqish kerak. Men masalan, mana sahna orqasida turib ham suflyorman, ham gohida aytaman, voy yangi aktrisa kelgan bo'lsa, o'ynayotgan bo'lsa, dublyor, ana ko'rpachani olib kelishing kerak, mana buni mana bunaqa olib chiqishing kerak deb turaman. O'ziga yarasha o'shani ham zavqi bor. O'tgan kunlarda misolchi, Otabekni keladigan joyi bor shahardan, Kumush uyiga keladigan joyi bor. Shu yerda masalan, men taqlatib beraman darvozani. İltimos qilishadi. Mashinani taqlatib berasiz. Mashinani qilib, men xo'p, bo'ldi, mana shu yerda turaman, men albatta taqlatib beraman. Gohida o'zim ham esimdan chiqib qoladi, so'z berishim kerak. Keyin taqlatib beraman. A boshida ham bitta joyi bor. Kumush otasi Kumushga aytadi-da, mana shu asaldan olib ichgin, keyin o'shanga qarab ana nima deydi, kasaling tarqashi mumkin degan joyida taqlatish kerak. Biro kelgan bo'ladi. Bir kun esimdan chiqib qolgan. Keyin taqlamadi yeshik deb qolishgan. Keyin voy biro taqlatyaptimi deb qolganlar-da. Keyin voy taqlatish kerak edi deb. Shunaqa voqealar ham bo'ladi. O'zingiz qachon oxirgi marta tomoshabin zalida spektakl tomosha qildingiz? Men masalan, bizning teatrda bo'sh paytimda kelishim mumkin. Andishali kelinchakni masalan ko'rdim. Lekin bir xil payt bu dushanba kuni endi biz dam olganimizda Muqimiy teatriga borishni yaxshi ko'raman. Bolalarni olaman, Muqimiy teatriga borib, chunki onamlar bizni teatr Navoiyga olib borganlar. Biz yoshligimizda olib borganlar-da. Men misol uchun Maysaraning ishini ko'rganmiz shu yerda. Men ham lekin o'zimni bolalarimni shu bog'cha paytda Qo'g'ichoq teatriga olib borganman. Boshqa ota-onalarni ham aytganman, olib boringlar. Shularni avtobuslar bor ekan Qo'g'ichoq teatrini birga borib, agar sizlar vaqtingiz bo'lmasa, mayli, men vaqtim bor, men borib kelishim mumkin deb birga olib borib olib kelardik shu. Hali bog'cha palaga yordam beradi. Teatr odami bo'lish mashaqqati. Bu mashaqqat ma'lum bir mezonlarni, me'yorlarni talab qiladi. Mana shu narsalar bo'lish kerakki, ana o'shanda teatr o'sha odamni o'zini odami sifatida qabul qiladi deb aytadigan bir qadriyatlaringiz nimalardan iborat? Endi mashaqqati bor teatrda, har bir nima deydi, aktyor o'zini rolidan chiqib mashaqqati bor. Masalan, meni ham masalan nima deydi, og'ir spektakllar bor. Har bir odam o'tgan nima desam ekan, ko'p so'zli joylar bor, mana Bobo Rahim Mashrab, yangi anaqamiz o'ynadi mana
yenge qiz keldi, Mahliyo Asqaraliyeva degan o'zbekcha raqsda mashani. Mana o'shanda ham masalan men qarab turaman-da, endi u har holda ko'p repetitsiya olmadi. Mas o'zi spektakllarda 3 oylab, 4 oylab, yarim yillab, gohida 1 yillab stol atrofida o'qishadi. O'shunaqani nima deb o'qilmagan, olmagani uchun o'shandan salpal xavotir ham olib turadi odam. Lekin yaxshi o'ynadi spektakllar, yaxshi o'ynadi. Mashamsa, masha bo'ldi o'zi. Nigina Anarbayeva qanaqa o'ynagan bo'lsa, shunaqa o'ynadi u ham. Tugagandan keyin voy har tugur yaxshi o'ynadi-ya deb nega xursand ham bo'lamiz. Butun jamoa imtihon topshiradi-da. Ha, butun jamoa. O'zgarsa jamoada imtihon bo'ladi. Hayajoni sizga ham o'tar ekan. O'tadi, o'tadi. Teatrda ishlashni ko'pchilik orzu qilish mumkin, havas qilish mumkin, lekin teatr faqat unga ishqini berganlarnigina saralab oladi. To'g'ri. Hamma ham aktyorlikni bitirgandan keyin artist bo'lib ketavermaydi. Teatrda hamma ham ishlab ketavermasa kerak deb o'ylayman. Shu teatr past balangiga nima deydi, masalan, boshqa ishlarda 9 dan 6 gacha ishlash, a bizda unaqa emas. Gohida 8 da ham kelamiz. Madaniy alim nima deydi, ma'naviyat darsi bo'lib qolishi mumkin-da, shunda viz bo'lib qoladi. Qatgadir endi. Ana o'shanda masalan 7 da kelib 8 ga borib o'rta spektakl o'ynash kerak. Gohida biz o'zimiz teatrimizda 9 da spektakllar bo'lib qoladi. Shunga o'xshagan har bir nima deydi, sohani o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. To'g'ri, hamma ham artist bo'lib ketavermaydi, hamma ham teatrda ishlayman deb ketavermaydi. Sahna ishchisini ham o'ziga yarasha o'zining qiyinchiligi bor. Sahnani noto'g'ri qo'ndirib qo'ysa, misol uchun aktyor noqulay bo'lib qolishi mumkin. O'sha sahnani ustasini boshlig'i tekshirib turadi, o'shani mamlaqa qoqish kerak, mamlaqa bo'lish kerak deb. Hamma ham masalan teatrda ishlayvermasa kerak deb o'ylayman. 10 sana emas-da teatrda ishlasham. Rusiyasiga ketganda Nina Armerovna ne deydimi? Rejalashtirilmagan. Ha, rejasiz, rejalashtirilmagan. Masalan, siz boshqa narsani reja qilsangiz, ertasiga boshqa narsa bo'lib qolishi mumkin. Shunga o'xshagan. Shunga tayyor bo'lish kerak. Ha, shunga tayyor bo'lish kerak. Rejasizda. Misol uchun boshqa ishda ishlasangiz, aytaman-ku, 9 dan 6 gacha ishlaysiz, 1 soat masalan ovqatlanishga vaqt beradi tushlik. A bu yerda tushlik ham o'tib ketadi. Qo'lingizda masalan yoningizda olib kelsangiz, anga chiqib ham bitta narsani yoki sahnada misol uchun suv ichib ham sal o'zingizga kelib olib ham o'ynab ketaverasiz. Mana shunaqa. Keyin yana qayta-qayta aytamanda, qayta-qayta o'sha so'zni qaytaraman, aytmasa keyin jumlani o'qiyman. Deyne keyin o'ziga keladi. Keyin so'zni gohida eshitmay qolsa, sekin men tomonga yurib kelishlari mumkin. Shundan keyin yana o'zini mezasenasida so'zini davom ettirib ketishveradi. Shu Jaloliddin Manguberdini ham tomoshabin sifatida kelib ko'raman men. Yoqadi. O'sha aktyorlarga ham aytaman, bugun sen yaxshi o'ynading. Yiqilib tushgan aktyorga ham Laziz Arziyevga aytgan, voy, yomon yiqilding-a deb spektakl tugagandan keyin. Yomon yiqilding, oyog'ing latemadimi degan kunlarim ham bo'lgan. Lekin spektakllarni endi o'zim men bitta suflyor bo'lib, qanaqa jarayonda ketishini bilganim uchun 3 oylab sahnada repetitsiyalar bo'ladi-ku. Shuning uchun men hech qaysi teatrda spektakllarni ani yomon ekan, men yaxshi ekan demayman. Oyna spektaklida misol uchun o'tda Yoqub Ahmedov, Turg'un Aziz ham o'ynashlari kerak edi. Ular gastrolga ketib qolishgan Andijonga. De, shundan keyin 3-chi odam Hamza Umarov edilar. Keyin birdan Hamza aka Toshkentda bo'lib qolganlar, gastrolga bormagan ekanlar. Keyin ularni chaqirtirishganda shu bilan keyin oyna spektaklini televideniyaga yozishgan. U yozilishini sababi u paytda endi SSR edi, 1987-yilda yozilgan. Ani butun respublikalar bo'yicha festival da masalan har bir respublika o'zini spektakli bilan qatnashish kerak. Televizorda ko'rsatardi shuni. Ani Moskva televideniyasida masalan Qozon ani teatrida Allani ko'rganmiz. Keyin o'zimiz ham Alla spektaklini shu teatrda qo'yganmiz. Ha, tatar muallifi. Keyin oyna spektaklida qizim o'ynagan, televideniyaga men borganman, u paytda men soham boshqa edi. Keyin Pomresh Hojakbar Komilov. Ularga tashab, keyin men kelganman teatrda ishim men davom ettirishga.
Şu oyna spektakli oynayıp koygan o. Bir xil payt mana televiziyada ayrim aktyorlarimiz peredacha da ishtirok etayotgan bo'lsa, so'zi kelmay qolgan tuyuladi menga. Shu bu yerda o'tirib, xuddi ular meni eshitadigandek, men aytsam o'sha so'zni aytishadi. Shunaqa voqealar bo'ladi lekin. O'zi so'z berish texnikasi qanaqa bo'ladi? Holatga kirilmasdan? Holatga kirilmasdan. Siz ma'lum bir o'sha xarakterli masal qismini aytasiz. To'g'rimi? Qanaqa bo'ladi? Shu aytsangizda keyin bir ko'rsatib bersangiz. Men masalan so'zi kelmay qolgan paytda so'z berib yuboriladi. Siz uchun to'liq gap o'qimaysiz, faqat uni. Yo'q, faqat boshini o'qiyman. Ikkita jumlasini aytishim mumkin. Masalan, unda keyin aktyor o'zi ilib ketadi. O'zi ilib ketadi. Bahor ko'p teran edi. Menga nimadir dedi. Men bahorni tingladim. Xurlik yodimga tushdi. O'tganlarni esladim. Bahorni ko'rmay umrim bitganlarni esladim. Teatrning haqiqiy fidoisi Gulbahor Abdullayeva bilan suhbatlashib, menda shunday taassurot qoldi. Bu insonni teatrning azaliy, muqaddas qadriyatlarini bugungi kun zamonaviy teatrga olib o'tayotgan ko'prikka qiyosladim. Ha, teatrda shunday insonlar bor ekan, shunday insonlar ijod qilar ekan. Teatr doim tirikdir.